Buni quyidagi foydali tomonlari bor. Birinchi navbatda tanaga yoqadigan iliq suv oyoqlaringizni qon tomirlarini, ayniqsa vena qon tomirlarini kengroq bo'lishga, buni natijasida qon aylanishi mikrokapillyarlarda ham yaxshilanib ketishga yordam beradi. Qon tomirlarda, mayda-mayda mikroqon tomirlarda ham, hatto kapillyarlarda ham qon aylanish jadallashuvi bilan butun tanadagi moddalar almashuv jarayoni yangidan aktivlashadi. Venoz qon hamda limfa tugunlaridagi limfa qon aylanishlar yanada yangilanib, o'z o'rnida butun oyoqlardagi immun jarayoni rotopodium bayoya trivoga bo'ladi. Oyoqqa butun kasalliklariga kurashuvchi har qanday jarayonlar aktivlashadi. Misol uchun aytganda, varikoz kengayishlarini oldini olishda, varikozlarni davolashda yoki oyoq, suyak, bo'g'im kasalliklarini davolashda kerak bo'ladigan tabiiy jarayonlar uyg'onadi. Birinchi o'rinda oyoqni vannichka qilganingizda butun kun davomida charchagan oyog'ingizdagi charchoq hamda og'riq hissiyotlaridan 1-2 daqiqani ichida xalos bo'lishni boshlaysiz. Oddiygina bir mana shu jarayon bilan butun tanadagi venoz qon aylanishni butkul tubdan yaxshi tomonga o'zgartirib yuborasiz. Oqibatda oyoqdagi shishlar bartaraf bo'lib, oyoqdagi qandaydir tovon kasalliklari yoki oyoq teri, mushak, bo'g'in, suyak kasalliklari sizdan olislashni boshlaydi. Eng muhimi tanada ravnomerni bir baravariga yoppasiga tenglashgan miqdorida venoz qon aylanishi yaxshilanib, miyadagi bosim yechiladi. Yurakdagi bosim ham shu o'rinda yengillashadi. Misol uchun yurakdan olisda joylashgan bu oyoq barmoqlaringizga vannichka qilmagan holatlarda yuragingiz nagruzka bilan zo'riqib qonni oborib qop ketib turgan bo'lsa, vannichka qilgan paytingizda yurakni ishi birmuncha o'nglanadi. Oqibatda yurakni o'zi mador olib, dam olib nafasini rostlab oladi. Bu esa sizni yurak qon tomir kasalliklari va insultdan yanada himoya bo'lishingizga hissa qo'shadi. Eng muhimi, miyadagi qon aylanish almashadi. Uzoqdagi aylanmay qotib yotgan, qiynalib yotgan mayda kapillyar, mayda qon tomir